69 ming rubl evaziga Rossiya hududida qonuniy ravishda patent to'lamagan holatda qolaversa, ana shu 69 ming rubl bilan siz RVP olsangiz bo'ladi. Alloh xayringizni bergur. Ka'baga imom bo'lgur, hofizi Qur'on bo'lgur. Videoda oxirigacha ko'ring, sizlarga aniq fakt bilan gapirib beramiz. Assalomu alaykum. Asqar aka, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Yana bir bor ko'rishganimdan xursandman aka siz bilan. Qarang aka, 69 ming rubl bilan haqiqatan Rossiya hududida qonuniy ravishda ham o'qib ham ishlab yursa bo'ladimi? Xuddi shunday Sirajiddin. Qarang, hozir misol patentga hisoblaydigan bo'lsa 110 ming atrofida ketyapti Sankt-Peterburg sharoitida. Sankt-Peterburg nasakda. Siz 69 ming rubl deyapsiz. 69 ming rubl bilan patent to'lamasdan qonunga asosan ishlab yura oladimi? Albatta, shuni aytib beramanki, sizga qarang, siz Rossiya hududida bo'lsangiz, davlat universitet iduslarga kirgan holda ham o'qib, ham ishlasangiz bo'ladi. Studentskiy bilet bilan. Uning uchun patent qilish, chek to'lash shart emas. Qonuniy ravishda davlat universitetlarida. Alloh xayringizni bergur. 3 kunlab navbatda til imtihonidan o'tolmasdan qiylanib, dokument olgandan keyin patentga turdovoy dogovor qil, unga bor, otangga bor, onangga bor qilib yurasizmi? Mana sizga sharoit. Buni qarang, Asqar aka, yana bir savolda, necha yoshgacha bo'lishi kerak o'qishga kirish uchun? Yoshining ahamiyati yo'q. Yosh tanlamaydi. 40 yosh bo'lsa, 50 yosh bo'lsa farqi yo'q. 60 yoshda bo'lsa ham kira oladimi? Farqi yo'q. Mana sizlarga sharoit do'stlar. Dokumentinglardan qandaydir muammolar bo'lgan bo'lsa, Rossiya hududida yaxshi ishinglar bo'lsa, misol uchun, endi uyga ketishim kerak, ishni tashlab ketamanmi deb yurmanglar. Kelinglar, o'qishga kiringlar, ham oliy ma'lumotli bo'lasizlar, ham diplomli bo'lasizlar, ham qonuniy ravishda atiga 69 ming rubl bilan Rossiya hududida ishlab yurasizlar. Bunaqa sharoit hech qayerda yo'q. Daji O'zbekistonda ham filiallar borasizlarda aka? O'zbekistondan bor filialimiz. O'zbekistonda qayerda filiallar? Urganchda. Toshkentda bor. O'qishga kira olmagan abituriyentlar bo'lsa, misol Rossiyada emas, O'zbekistonda topshirdi. Eng arzon kontrakt nech pul? Agarda O'zbekistonda turib o'qimoqchi bo'lsa, ya'ni zavishni o'qimoqchi bo'lsa, yana masofaviy o'qimoqchi bo'lsa, endi rublga aytaman, videoda 30 ming rubl atrofida. 30 ming rubl. 30 ming bilan o'qiydim, oliy ma'lumotli bo'ladi. Onlayn o'qishlar. O'zbekistonda ofislamizga borib albatta murojaat qiladilar. O'sha ko'rsatilgan nomerlarga hujjatlarni topshiradilar, bemalol masofaviy o'qisa bo'ladi, ya'ni distansion o'qisa bo'ladi. O'zbekistondan keladigan odamlar, mana do'stlar, qo'pol qilib aytganda, haligi bu yoqdagi ruslarda yo boshqa insonlarning fikri, o'zbek, qirg'iz, tojiklar faqat lapatga ketmon ko'tarib keladi deydi. Yo'q, unaqa emas do'stlar. O'zbek, qirg'iz, tojiklarimiz endilikda mana diplom ko'tarib yuradi inshaalloh. Endi Sirajiddin, o'sha aytgan gaplaringiz o'tdi, o'tmishda qoldi. O'zbek, tojik barcha musulmonlar Rossiyaga kelib endi lapatga ko'tarib qora ishlarni ishlamaydilar. Bundan keyin hammani da'vat qilaman, ham o'qib ham ishlasinlar, oliygohlarga kirib. Ham o'qing, ham ishlang, kelajakda diplomli bo'ling. O'z kasbingizga egasi bo'ling. Albatta uning uchun sizga biz yordam beramiz, Akan Consulting kompaniyasi. Agarda sizlarga qiziq bo'lsa, mana ofisimizning adresi, shunday kelsanglar, Sankt-Peterburg shahrida bo'lsanglar, Moskva gostinitsasi, hamma biladi, Ploshda Aleksandr Nevskiyda. Yo bo'lmasa ko'rsatilayotgan raqamlarga, agarda siz O'zbekistonda bo'lsangiz, O'zbekiston nomerlariga, Rossiyada bo'lsangiz, Rossiya nomerlariga bemalol qo'ng'iroq qilinglar. Faqat Sankt-Peterburgda emas, Rossiyaning barcha shaharlarida bo'lishingizdan qat'iy nazar siz oliy ma'lumotli bo'lishga haqlisiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala barakatuh.